Fotosintezda mana eng qisqa formulasi karbon dioksid yutib kislorod chiqarish. Bu fotosintez, to'g'rimi? Bitta hozir organik modda hosil bo'lish reaksiyasi xolos. Bitta karbon dioksidga suv qo'shib, mana glyukoz, yana organik modda hosil bo'lish reaksiyasi. Mana xaraba, ya'ni yorug'lik o'z ta'sirida deb yozildi. Shu eng qisqa formulasi. Endi plus kisloroddan mana kislorod chiqdi atmosferaga. Shu fotosintez formulasi. Endi fotosintez ikkita bosqichdan iborat. Birinchisi yorug'lik, ikkinchisi qorong'ulik. Yorug'lik bosqichi xloroplast qaydida stroma. Endi yorug'lik bosqichi nima degani? Yorug'lik bosqichi o'simlikni fotosintez qilishi uchun yorug'lik kerak bo'lgan bosqich yorug'lik bosqichi. Endi yorug'lik kerak bo'lmagan bosqich bu qorong'ulik bosqichi hisoblanadi. Faqat qorong'uda sotib yo'q. Masalan, kunduzda bo'lsa ham yorug'lik kerak bo'lmasa qorong'ulik bosqichi. Mana bargda barg og'izchalari bor, to'g'rimi? Barg og'izchalari va nafas olish zo'r bo'ladi. Shu jarayonda amalga oshadi. Barg og'izchalari ochilgan paytda yorug'lik nuri, quyosh nuri tushib, xloroplastni qo'zg'atadi. Va qo'zg'algan holga keladi. Kelib turib, endi aytda suvni fotolizga uchratadi. Mana suv fotolizga uchrasa, vodorod va OH ionlariga parchalanadi. Shu jarayon uchun quyosh nuri kerak. Fotolizga uchratish va xloroplastlar qo'zg'algan holatga keltirish uchun. Mana shu jarayon yorug'lik bosqichi hisoblanadi. Shu jarayongacha barg og'izchasi ochiq turibdi. Tushunasizmi? Xo'p, endi bitta vodorod elektron biriktirib turib o'ziga vodorod atomlariga aylanib oladi. Endi OH ionlarini to'rttasi birikib, mana to'rtta OH birikib atmosferaga chiqadigan kislorod va yana qaytadan suv hosil qiladi, 2 molekula suv hosil qiladi. Shu jarayon mana kislorod ajralib chiqishi, mana kislorod ajralib chiqishi, suvda hosil bo'lishi, vodorod atomining hosil bo'lishi, buni nadevga birikishi va bundan tashqari ATF ham hosil bo'ladi. Shu jarayonda fotosintezda yorug'lik bosqichi hisoblanadi. Endi barg og'izchasi ochiq edi, endi bekildi. Bekilgandan keyin endi u tomonga yorug'lik o'tmaydi-ku. Yorug'lik endi kerak ham emas. Chunki xloroplastlar qo'zg'atib oladi. Endi shu kerak emas bosqich qorong'ulik bosqichi hisoblanadi. Endi qorong'ulik bosqichida nima bo'ladi? Kislorod chiqdi. Endi qorong'ulik bosqichida endi karbonat angidrid ahamiyatga ega. Yutgan karbonat angidridni mana bu hosil bo'lgan suvga birikib turib, shu qorong'ulik bosqichida endi hosil bo'ladi organik modda hosil bo'ladi. Tushundingmi? Shu qorong'ulik bosqichida organik modda hosil bo'ladi. Mana bu nadev bu kompleks birikma hisoblanadi. Vodorod o'ziga biriktirib yurish va baytga qaytadan berish vazifasini bajaradi. Ba'zida bu sud o'rniga mana nadev ko'paytirilgan vodorod yozilgan va plus karbonat angidrid turib, shu vodorod bilan karbonat angidrid qo'shilib, glyukoza hosil bo'ladi deb yozilgan. Tushunarlimi? Yorug'lik va qorong'ulik bosqichi farqi. Va shu jarayonlarda mana 6 ta karbonat angidrid sarflanadi, to'g'rimi? 6 ta suv sarflanadi. Bundan tashqari 18 ta ATF, 18 ta fosfat kislota, 24 ta elektron. Shu narsalar ishtirok etadi. Yana nima? Bu fotosintezda shu. Bundan tashqari narsa yo'q menimcha.